Mavzuda davom etamiz. Faqat bu galgi lavhamizda oliy ta'lim muassasasiga o'qishga kirishning ta'bir joiz bo'lsa qora tomoni haqida so'z yuritiladi. 100 minglab abituriyentlar o'z bilimi, salohiyati va mehnati samarasi o'laroq o'qishga kirishni istasa, ayrimlari bu imkoniyatni sotib olishga urinadi. Talab bor ekan, taklif ham topiladi. Bunda mana shu jarayonda tanishlari yoxud o'zining imkoniyatini ishga solib falon pulga falon o'qishga olib kiradiganlar bo'y cho'za boshlaydi. Jizzaxda 3000 AQSh dollari evaziga institutga kiritib qo'yishni va'da qilgan fuqaro ushlandi. Jizzax viloyati Sharof Rashidov va Zomin tumanlarida yashovchi fuqarolar arizasiga asosan joriy yilning 27-iyul kuni Davlat xavfsizlik xizmati Jizzax viloyat boshqarmasi, viloyat prokuraturasi hamda iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining viloyat boshqarmasi xodimlari hamkorligida tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida Jizzax shahrida yashovchi Jizzax davlat pedagogika instituti jismoniy madaniyat nazariyasi va metodikasi kafedrasi dotsenti qo'lga olindi. U ariza muallifini tanishlari orqali jismoniy tarbiya va sport universitetining Farg'ona filialiga tanishlari orqali o'qishga kirtib qo'yishini aytib, evaziga 3000 AQSh dollari talab qiladi. Pullarni Jizzax shahar Shodlik mahallasi Islom bobo nomli umumiy ovqatlanish shoxobchasi yonida olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Har yili oliy o'quv yurtlariga saralash imtihonlari oldidan yoki imtihonlar vaqtida o'qishga kirtib qo'yishni va'da qilayotganlar uchramoqda. Bu kabi shaxslarning maqsadi ma'lum. Mavsumi kelganda fuqarolar ishonchiga kirib, mumay pul ishlab olish. Harakatlari qonuniymi yoki yo'q o'ylab ham ko'rishmaydi. Afsuski, quruq va'dalarga ishonib aldanib qolayotgan bilim evaziga emas pul orqali oson o'qishga kirishni o'ylab keyin afsuslanib qolayotganlar ham uchrab turibdi. Oliy ta'limga kirish imtihonlari jarayoni tobora shaffof va adolatli o'tkazilayotgan, qolaversa osonlashib borayotgan vaqtda faqat bilimli abituriyentlarga omad kulishi tabiiy. Hozirda mazkur holat yuzasidan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, tergov harakatlari olib borilmoqda.